Bismillahirrahmanirrahim. Bugungi darsimiz F harfi haqida bo'ladi. Mana bu F harfi. Eslab qolaylik. Mana shunday holatda tepasida bitta nuqta bo'lsa F bo'ladi, ikkitaga aylansa Q bo'ladi. Bu hozir F harfi. Aloqada shakli, so'z boshida, so'z o'rtasida, so'z oxirida. Asosiysi hammasi F harfi. Xo'p. Fil, fil degani bir xil o'zimizniki bilan deyarli. Fil mana. L harfi, F harfi. Pastda ikkita nuqta bo'lsa Y harfi. Fil, fil degani T harfi, F harfi, H harfi. F'ni ikkilantiraman nega? Tepasidan mana bunday tashdid belgisi keldi. Tuffah. Tuffah olma degani mana chiroyli bo'lib turibdi. Tuffah. T'ni usini o'qiyman, F'ni asini cho'zaman. Nega? A'dan keyin mana bunday alif keldi. Tuffah. Mana bu H harfi. O'rtasiga nuqta qo'yilsa J bo'ladi. Tepa qismiga nuqta qo'yilsa X bo'ladi. Bu yerda hech qanday nuqta yo'q. H qilib o'qiyman. Tuffah olma degani. Miftah. Kalit. N harfi, F harfi, T harfi, H harfi, alifni holati bu. Miftah. Tani cho'zaman. Miftah. Kalit degani. Xaruf. Mana xaruf qo'y degani xaruf mana xaruf r'ni usini cho'zaman f x r v f harf xaruf bu qilib v ni o'qishga harakat qilmaymiz xo'p xaruf faqat uni cho'zamiz bo'ldi xaruf qo'y degani xo'p mana lug'atlari keldi fil fil degani miftah miftah kalit xaruf qo'y degani xaruf tuffah olma tuffah olma daftar o'zimizda daftar onsan ekan daftar daftar fahima f h m harf fahima tushundi h harfi f t l f y f m t h x r w f d f T, R harfi. D harfi bitta nuqta qo'ysam Z bo'ladi. Xo'p, fahima tushundi degani F, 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 F. Katakchani, ya'ni chiziqchani tepasida ekan hammasi. Xo'p, aloqada shakli boshida, o'rtasida, oxirida mana. Mana o'rtasida kelyapti. Mana aloqada shunaqa bu boshda kelyapti chunki D o'zidan keyin qo'l bermaydi. Xo'p, fil mana yozilishini ko'raylik. Boshqa harflarni ham ko'rib olamiz, yodimizdan chiqsa qanaqa yozilish. Fil, fil, miftah, kalit, miftah, kalit, xaruf, xaruf, qo'y. Ayna daftari? Ayna degani qayerda degani? Daftari, daftarim, daftarim qayerda? Ayna, y harfi, n harfi. Fahima Salim dars deb qo'yibdilar. Salim tushundi darsni. O'zi darsan yoki ad-darsa qilib yozilish kerak. Endi bu yerda juda ham osonroq bo'lish uchun boshqa harflarga nima ekan deb savollar bo'lib boshlang'ich o'quvchilarga qiynalmasliklari uchun shunday berishgan. Fahima Salim dars. Salim darsni. Fahima mana tushundi. Dars dars degan. Dars Salim S L Y M F H M D R S harflari Y mana R T F D N Y A. Bugungi darsimiz shundan iborat.